belida pichog'i bor ekan haligi bolani. Pastda bittasi turibdi, qolgan uchtasi o'ng tomonda g'ishli to'plab qo'yilgandi, stroy materiallar. O'g'limni pastga sudrab tushib ketishdi, quchoqlab anu yerga yotqizib urib yotishdi. To'rttasi kichkina bola qoldi, to'rtta bola orqasidan yugurib ketishdi, o'sha yerdagi g'ishlarni olib orqasidan otishdi. Uni mashinaga o'tkazib ortib kelganlar-da. Bir ahvolda kelganda. Burnlari qon bo'lib yotdi, qo'li chiqib, mashinadan chiqib yotibdi qo'li. Burnlari sinib, qishib ketgan burnlari, ahvoli qonga belanib yotibdi. Kelgan xalib orqalari shunday shirinib yotibdi, yara bo'lib, anonsib pichoqdan tilib tashlagan ekan o'g'limni. Qizil o'ngashdan qon oqqanda oshqozonga to'planib qolgan ekan. Qon qattan kelyapti, tushgandi deb o'yladi. Biz doktordan so'rasak, kecha sutni ko'rganimizda aytibdi, tergovchi tazyiq o'tkazdi deydi. O'g'lim kimga gaplashib olmadik, bilmadik deb qamab qo'ygandan keyin. Orqasidan qo'ylab ketganlarni ham ko'rganman, lekin ularga hech qanaqa chora ko'rilayotgani yo'q. Hamma bilishini xohlayman, nohaqlik bo'yotganini ko'rdi. Assalomu alaykum. Ma'mirzayeva Madiha Abduqahhorovna. Toshkent shahrida tug'ilganman. Toshkent shahar Uchtepa tumani Ko'ksaroy mahallasi Navro'z 21 uyida turaman. O'g'lim masalasi bo'yicha murojaat qilmoqchi edim, yordam so'ramoqchi edim. O'g'lim Majidov Abdurazoq Abduhamid o'g'li 94 yil tug'ilgan. 24 iyulda 12 iyun kuni shu 2023 yilda meni oldimga kelinimni tashlab chiqib ketaman ishga deb kirgan edi. Men bilan gaplashib o'tirgan paytda kelinim kirdilar, ketidan o'g'lim kirib kelayotgan joyda darvozani sekinroq yopdi. Bitta bolaga aytsalar, bu bola kirib aytgandek meni yonimga kirdi. Biz gaplashib uchalamiz o'tirgan joyimizda hali bola meni so'kdi, onadan so'kdi deb tepada ishlayotgan bolalar bor edi. 5ta bola ustachilik qilishyotdi. Namanganlik bolalar ularni chaqirib tushdi tepadan, akalarini chaqirib tushib, o'g'limni o'tirgan joyimizdan pardani ochib bu yoqqa qarab yuboring dedi. Men endi o'g'lim chiqib urushib ketmasin dedim-ku. Nima gap ekan deb sekin chiqib, nima gap, tinchlikmi dedim. Tojichalab nimadir dedi, men gapiga tushunmadim. Keyin o'g'lim bu yoqdan chiqdi, "Ha, nima gap, tinchlikmi?" dedi. Shunaqa dedi, "Meni ukamni so'kibsanmi?" dedi. Sansirab, "Endi urushib ketyapti-da." Shunaqa dedi, "Yo, men senga to'r tushuntirdim, eshikni sekin yopgin deb aytdim." dedi. Bu bo'lsa akalarini boshlab kelgandi, keyin xullas o'sha yerda ozgina gap talashib qolishdi. Yur ko'chada gaplashamiz, bu yerda endi arendada o'tirgan joyimiz, bu yerdagilarga muammo bo'lmasin deb yur ko'chada gaplashamiz dedi. Shunda orqasini o'g'irib o'g'lim bilan urushib ketgan joyida bo'ynidan tortib ketayotganda qarasam, belida pichog'i bor ekan haligi bolani. Pastda bittasi turibdi, qolgan uchtasi o'ng tomonda g'ishli to'plab qo'yilgandi, stroy materiallar. O'sha yerda ishlab narsa olishyotdi. Ana o'sha joydan yugurib kelishdi. O'g'limni pastga sudrab tushib ketishdi, quchoqlab anu yerga yotqizib urib yotishdi. Urib yotdi. Biz endi telefon qo'yaman, xo'jayinim ketgan edilar. Telefon qo'yaman, o'g'limga yordam beraman. Endi men kuchim yetmaydi, bora olmayman. Yo'dan keyin hamma baqir chaqir qo'yardi. Kelgan bizni endi erkaklarni chaqiraman dedim-da, uy egasini chaqiraman, yugurib ketsam ular yo'q ekanlar. Qaytib kelganimda o'g'lim ushalarning orasidan sug'urilib chiqdi-da. Uni orasida o'sha bilmayman qana qilib anu kichkinasiga pichoqni qo'yganmi bilmayman, xullas yugurib ko'chaga chiqib ketdi. To'rttasi kichkina bola qoldi-da, to'rtta bola orqasidan yugurib ketishdi, o'sha yerdagi g'ishlarni olib orqasidan otishdi. Men endi orqasidan yugurib chiqdim. Endi o'g'lim qarasam ko'chani boshiga qochib ketdi. Qolgan hammasi orqasidan mana ko'cha to'la g'ish edi, g'ish otib-otib ketishdi. Ko'chani boshiga chiqqanda ko'rinmay qoldi. Keyin biz nima qilishni bilmadik, bir pas turdik-da, keyin bir mahal bir 15-20 minut vaqtlar o'tdi. O'sha vaqt ichida bir mahal anu bola birin-ketin qaytib kelishdi. Keyin so'radim, "O'g'lim qani, desam, u sizning o'g'lingizmi?" dedi. Bittasi. Keyin men aytdim, "Ha, mening o'g'lim qani u?" desam, "Bilmaymiz, qoldi" dedi. Keyin men keyin yana sekin qaytib chiqdim. Endi tepaga qarab yurib, oldiga boraman deb qarasam, bildim, shu tutib olib urushganda bular. Bekorga qaytib kelgani yo'q. Keyin qarasam Jiguli kelyapti. Mahallada anaqa kira qiladigan bitta amaki borlar. Jiguli haydaydilar. O'shalar bir ahvolda ko'chadan qof olib, uni mashinaga o'tkazib ortib kelganlar-da. Bir ahvolda kelganda. Burnlari qon bo'lib yotdi, qo'li chiqib, mashinaga chiqib yotibdi qo'li. Skoriyga telefon qildi, bir amallab uyga olib kirdik.
skoriga chaqiryapmiz, bu odam militsiyada keldi, boshqa bo'ldi. Uyga yotqizib qo'ydi, voy dotlab yotibdi. Qo'li bir balo, burnilari sinib qishib ketgan burnilari, ahvoli qonga belanib yotibdi. Keyin bilsam, uni tepida tutib olib rasa do'pposlashgan ekan bolalar. 5 ta bola urgan uni. Keyin hali orqalari shunday shilinib yotibdi, yara bo'lib, anonsib pichoq bilan tilib tashlagan ekan o'g'limni. Nima qilish bilmay hozir tergov bo'yapti. Tergov bilmadim. Tergovchi Musayev Shohruh oti. U bolaga etdi nima bo'ladi dedik. Endi ekspertizaga qaraymiz dedi. Buni ham banisaga olib bordi, Jukovskiyga olib bordi. 15 kuncha banisada yotdi. Qo'lini operatsiya qilishdi. Burnini qilib bo'lmaydi o'zi dedi. Shunda bitsin dedi burni. Qizil o'ngachiga tepgan. Haligi qizil o'ngachdan qon oqqanda oshqozonga to'planib qolgan ekan. Qon qattan ketdi, qusgandi deb o'yladi. Biz doktordan so'rasak, mana shunaqa qizil o'ngachdan jarohat yeganda oshqozon biz endi yazvasi bor deb o'ylagandik. Yazvasi yorilib ketdi 12 barmoqda. Yoshligidan ikkita yazvasi bor edi deb o'ylasa, yo'q. Mana shu qizil o'ngachcha jarohatidan bo'lgan ekan. Keyin banisada yotib chiqdi. Chiqqandan keyin tergov boshlandi. Ani bolalar so'radi, xo'jayinim so'rab turdilar, qattasilar nima qosilar deb. Bir kun, ikki kunda ikkala bolaga ham ruxsat berib yuborgan. Ular banisadan chiqib darrov borib banisaga o'tgan ular hamda. Shu orada keyin bizni qo'shnilardan bilsam, ko'chaga chiqqan, ko'chaga chiqib o'sha qochib ketayotgan paytida bitta mahalladagi qiz mashina haydaydi, o'sha qiz mashinasiga o'tirganda mashinadan sug'urib olib, bug'ib burniga urishganda. Keyin o'tdan qochgan, o'tdan turib qochganda qo'shninikiga kirgan. Qo'shnimizanikiga kirganda uyiga qochib kirib eshikni qulab olsa, u anaqa qo'shnimizi erkak kishi manavaralarni aylantirib yurgan ekanlar. Oynalarini sindirib tashlashibdi, chiq bu yoqqa deb. Keyin ular ham menga muammo qilmagin, davay chiq deganda uni uydan ham qochib chiqqanda tutib olib ko'chani boshigacha quyilab borib tutib urayotgan paytida namozdan mahallani erkaklari kelishgan. Ajratib olishgan, o'sha qo'shnidan o'zi aytibdi menga. Ajratib oldik o'g'lingizni. Meni borib ko'rishdim, rahmat dedim, ajratib olganingizga dedim. Agar bizi bo'lmaganimizda urib o'ldirishardi dedi. Ular hamdi. Endi keyin endi hozir tergov bo'yapti, lekin tergovchini bilmadim. Kecha sudni ko'rganimizda aytibdi, tergovchi tazyiq o'tkazdi dedi o'g'lim, chunki biz gaplasha olmadik, bilmadik-ki, qamab qo'ygandan keyin. Uribdi ham, boshqa ham qildi, yuzlari azgini ko'karib ham yotuvdi. Endi uchrashuv belgiladi bir marta, endi uchrashuvda bir marta tergov paytida gaplashdik, nima bo'lganini bilmaymiz. Endi hozir mana sud bo'yapti, sud paytida olib kelyapti-da qizga o'rgatib, ana shu shopir qizga bergan pokazaniyalar umuman boshqacha chiqyapti. Tergovchi olib kelyapti qizni, mam yoqda guvoh bo'lgan dodalarni olib kelishmayapti-da, buni olib kelishyapti. Bu savol javobligiga javob beryapti, bilmadim, ko'rmadim. Men bilmadim, ko'pchilik edi, stressda edim, deyapti. Gapi-gapiga to'g'ri kelmayapti. Mamma 5 ta bolani ham hozir ikkitasini jabrlanuvchi, ikkitasi guvoh, bittasi umuman yo'q. Ko'zimiz bilan ko'rganmiz, urganlarni ham ko'rganman. Orqasidan qo'yilib ketganlarni ham ko'rganman, lekin ularga hech qanaqa chora ko'rilayotgani yo'q. Keyin bir xil payt onlayn qilamiz deydi. Keyin advokatimiz aytdilar, yo'q, onlayn bo'lmaydi. Hamma narsa shotda bo'lgan, jinoyat shotda bo'lgan, onlayn qilinmaydi deydi. Endi hozir bu muzokaraga tayyorlanyapti. Men qayerga murojaat qilishni bilmadim. Oxirgi momentda keyin anaqa mana shu internet orqali yordam so'raydi, sizlarga murojaat qilmayman. Hamma bilishini xohlayman, nohaqli bo'yotganini bo'ldi. Gaziyeva Sabina Husanova bo'laman. Majidov Abdurazoqni turmush o'rtoqlari bo'laman. O'sha kuni biz oyijon bilan gaplashib o'tirganimizda turmush o'rtog'im kirib keldilar. Eshikni orqasidan bitta bola kirdi. Eshikni sekinroq yopgin deb kirib anaqa bizning oldimizga kirdilar. Keyin o'tiruvdik, bitta bola chiqdi, ularni chaqirib turmush o'rtog'imni. Keyin chiqib qaradilar, gaplashdilar. Keyin azginadan keyin oyijon chiqdilar orqalaridan. Keyin baqir chaqirib bo'lib ketdi. Men chiqib qarasam, turmush o'rtog'imni ikkita bola zinadan sudrab olib chiqib ketyotdi. Keyin anaqa men qo'rqib ketdim-da, sraz Adajonga telefon qildim. Telefon qildim, tusha olmadim. Keyin yana borib qarasam, uje o'ng tarafda g'ishlar turdi, pastga olib tushib, o'sha g'ishlar bilan urib tashlashyotdi. 3-4 ta bola o'rtaga olib. Keyin yana men ichkariga kirdim-da, Adajonga telefon qilishga ana qildim. Telefon qildim ichkariga kirib, tusha olmadim. Qibyotimni o'sha payt shokka tushib qoldim. Bunaqa holat men ko'rmaganman. O'shaning uchun kimdan yordam so'rashni bilmay qoldim. Adajonga telefon qildim yana. Keyin qarasam ular yugurib chiqib ketishdi.
Buldu şu bilan. O'sha orqasidan qulab ketishdi-da. Keyin azginadan keyin bular anular kirib keldi. Lekin turmush o'rtog'im hali kelmadilar. Anaqa keyin azginadan keyin chiqsak, tashab ketishgan ekan, bir ahvol bo'lib qonga berlanib yotgan ekanlar. Eshing tegida. Men Mardana Qulova Nafosat. Shu yerda oddiy ishchiman, sexda. O'sha kuni biz sherigim bilan ishlab o'tirdik. Paralon kesib, nima qilib? Bu bolalar hozir qaysi biri bilmayman, lekin soqoli bor bola kelib, ichkarida o'tiruvdi bu kishilar. Onasi, kelin, uchalasi gaplashib ichkarida o'tirishdi, taqillatib chaqirishdi. Bilmam nima xusumati bor, chaqirib olib, tashqariga olib chiqishib, shu yerda gaplashtirib, pastga olib tushib, janjallashib ketishdi, xullas. Keyin shu yerda biz qarama ichkariga kirib ketdik, narsalarimizni yig'ishtirib, qo'rqib, narsalarimizni yig'ishtirib kirib ketib edik, keyin opaning ovozlari eshitildi. Abdurazzoq pichoq deb baqirganlarini eshitdik, yugurib chiqdik biz ham. Uji pastga sudrab ketib, uji janjal bo'lib ketdi-da, talpa bo'lib ketdi. Ular 4 kishimi, 5 kishi shunaqa edi, bolalar. Keyin biz nariyoqdan opam yordam so'raganiga yugurib bundayga aylanib kelib, uydagasini chaqirmoqchi bo'ldik. Uydagasini chaqirmoqchi bo'lib kelsak, uydagalari yo'q ekan, ketib qolgan ekan. Qaytib borganimizcha uji Abdurazzoqni, u bolani urib, nima qilib yotgan bola uji qo'lidan sirg'anib chiqib ko'chaga qarab qochdi darvozadan chiqib. Qochuvdi, keyin bu beshalasi 4 kishimi, 5 kishimi izidan quvib ketishdi. Bizdan quvib ko'chaga chiqib ketishdi. Bilmaymiz, keyin nima bo'lgan, nima qo'ygan, lekin ular ko'pchiligida 4 kishi yoki 5 kishi. 5 kishi aniq edi-da. Bitta yosh bolasi ham bor edi. Ha, shularni ko'rdik. Lekin olib chiqib ketib ko'chada u yog'i nima bo'lgan, bilmaymiz. Biz bu yoqda qoldik. Uyda egasidan yordam so'rab chiqqanimizda yo'q ekan, bu kishi ketib bo'lgan ekan. Shunaqa olib chiqib ketib, keyin bilmaymiz, ko'chada nima qilgan, nima qo'ygan, bir ahvol qilib, mana shunday nima bo'lgan. Bu guvohlardan boshqa yana ko'rganlar bor. Ular tergov paytida tergovchi chaqirmagan guvoh sifatida ko'rganlardan hozir Qoraqalpog'ga ketgan bitta ishchi bor edi. Bu yerda ular ham ko'rganlar. Sudga bordilar ular, lekin chaqirishmadi guvoh sifatida. Endi kelsa ular ham yana qatnashishlar mumkin. Yana mahallada ajratib olgan erkaklar bor. O'g'limni o'sha urayotgan joyda xudo xolisa ular ham guvohlik berishsa kerak. Holat yuzasidan yuqori turuvchi organlardan amaliy yordam berishinglarni so'rayman. Iltimos. Hech kim yordam bera olmayapti. Yana o'g'lim mana shunaqa qamalib ketishini xohlamayman. Bittagina o'g'il, bizani boquvchimiz u. To'yi bo'lish kerak avgustda. Unashtirib qo'yganman. Kelinim bor. Iltimos sizlardan.